Assalomu alaykum do'stlar. Biz bugundan boshlab Robbins va Katranning kasallik va patologiya asoslari kitobidan videolar tayyorlashni boshladik. O'ylaymanki, bu videolar siz uchun manfaatli bo'ladi. Bugungi videomizda nekroptoz va piraptoz haqida gaplashamiz. Nekroptoz bu nima? Nekroptoz so'z tarkibidan kelib chiqadigan bo'lsa, nekroz va apoptoz tushunchalarini bir-biriga yig'ilmasi desak ham bo'ladi. Ya'ni nekroz va apoptoz xususiyatlarini o'zida mujassam qilgan hujayraning o'limi hisoblanadi. Va nekroptoz bu nima tomonidan stimullanadi? Virusdagi proteinlar, RNK, DNK, viruslarning proteinlari, viruslarning DNK va RNKsi va undan tashqari tumor nekrotik faktorni retseptorga o'tirishi hisobiga nekroptoz jarayoni amalga oshadi. Nekroptoz apoptozdan farqli ravishda kaspazaga bog'liq ravishda aktivlanmaydi. Bilamizki, apoptoz kaspazalarni o'zaro kaskadini o'zaro aktivlanishi hisobiga amalga oshar edi, lekin nekroptozda bu signallar RIP receptor associated protein kinase 1 and 3 kompleksi natijasida aktivlanadi. Именно mana shu komplekslar RIP1 and 3 lar mitoxondriyada ATP hosil bo'lishini kamaytiradi va undan tashqari ular reactive oxygen species, ya'ni erkin radikallarni hosil qiladi. Va mana shular natijasida lizosomadagi membrananing o'tkazuvchanligi oshadi va xuddi nekrozdagi morfologik topilmalarni yuzaga keltiradi. Bular nima? Hujayrashishi, membranani o'tkazuvchanligini oshishi, ATPni miqdorini kamayishi belgilari bu nekrozda ham kuzatiladi. Va hujayra membranasining o'tkazuvchanligi oshib ketgandan keyin hujayra ichidagi kontentlar albatta hujayradan tashqariga chiqadi va mana shu hujayradan chiqqan kontentlar yallig'lanish reaksiyasini yuzaga keltiradi. Piraptoz haqida gaplashadigan bo'lsak, piraptoz bu mikroblar tomonidan ta'sirlangan hujayralarda yuzaga keladi. Piraptozni aktivlanishi uchun bizda kaspaza 1 kerak. Kaspaza 1 aktivlanadi va mana shu kaspaza 1 interleykin 1 ni aktiv holatdagi interleykin 1 holatiga o'tkazadi. Interleykin 1 bilamizki, organizmda piraptoz, ya'ni temperaturani ko'tarilishi, fever uchun javobgar bo'lgan asosiy sitokin hisoblanadi.